2017-yilning 4-avgust kunida davlatimiz rahbarining farmoni bilan O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi tashkil etildi. Shu bilan birga 2020-yilning 18-oktabrida O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi to'g'risidagi qonun imzolanib, Milliy gvardiyaning faoliyati qonuniy mustahkamlandi. E'tirof etish joizki, o'tgan qisqa davr mobaynida O'zbekiston Milliy gvardiyasi qurolli kuchlar va huquqni muhofaza qilish organlari orasida muhim bo'g'in bo'lib shakllandi va o'z munosib o'rniga ega bo'ldi. Kuni kecha Milliy gvardiya Buxoro viloyati bo'yicha boshqarmasi muddatli harbiy xizmatchilari Ko'xna Arq qo'rg'oni maydonida ona vatanga sodiqlik qasamyodini qabul qildilar. Ta'kidlash joizki, oriyatni, g'urur va sadoqatni hamma narsadan ustun qo'yadigan xalqimiz uchun harbiy qasamyod bu shunchaki rasmiy tadbir emas, balki yigitlik shoni, oru nomusini o'rtaga qo'yib, o'z zimmasidagi mas'uliyatni hamda sharafli burchini ado etishga bel bog'lab, ahd paymon qilish marosimidir. Mana bugun O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Buxoro viloyati bo'yicha boshqarmasiga yangi chaqirilgan Sirdaryo viloyatidan 42 nafar baquvvat, zabardast yurtimizning asl yigitlari o'zlarining vatanga qasamyodini qabul qilmoqdalar. Biz harbiylarimiz O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman deganda vujudimizni qandaydir bir kuch g'ayrat egallab oladi. O'ylaymanki, mana shu ukajonlarimiz, muddatli harbiy xizmatchilarimiz uchun ham bir yillik harbiy xizmat chinakam hayot maktabini o'taydi desak mubolag'a bo'lmaydi. Milliy gvardiya saflarida xizmatni o'tash uchun yuqori harbiy tayyorgarlikka ega, bugungi kun talablariga to'la javob beradigan zabardast yigitlar qabul qilinib, jangovar sinovlarda toblanadi hamda o'z qasamyodiga sodiqligi bilan barcha kuch tuzilmalariga o'rnak bo'lib kelmoqda. O'zbekiston Respublikasiga, xalqiga, prezidentiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Xizmatlarni yaxshi o'tashiga tilakdoshman. Hammasi ota-onasini oldiga yorug' yuz bilan borsin. Vatanimizga kerakli o'g'lonlar, kerakli farzandlar bo'lib borsin, ulg'aysin. Ikkinchi o'g'lim, katta o'g'lim ham xizmat safariga borib kelgan. Shu ikkinchi, uchinchim ham bor. Xudo xolasa uni ham jo'nataman. Vatanga qasamyod zamirida. Tadbirda Milliy gvardiya Buxoro viloyati bo'yicha boshqarmasi rahbariyati, qo'riqlash boshqarmasi, harbiy prokuratura, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Buxoro viloyati bo'limi mas'ullari ishtirok etishdi. Hamda navqiron yigitlarga o'zlarining samimiy tilaklarini bildirib, askarlarga prezident sovg'alarini taqdim etishdi. Tadbirda Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari tomonidan ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi.